3 yoshda bola gapirmaydi. Bola bitta o'yinni uzoq o'ynaydi. Bola hech kim bilan o'ynamaydi, yolg'iz yuradi. Bola o'yinchoqlarni bo'lishib o'ynaydi. Topshiriq bersa bajarmaydi. Topshiriqlarni tez anglaydi. Bola 4-5 yoshida r tovushini ayta olmaydi. 2 yoshida ismiga javob bermaydi. 2 yoshida gorshokka bora olmaydi. Cho'miltirganda yig'laydi. Kiyimi suv bo'lsa, yech deyaveradi. Qum o'ynaydi. Bolani etganini qilmasa, yotib olib yig'laydi. Bola 3 yoshida velosiped, samokat hayday oladi. Go'sht yemaydi. Pilisos, fen ovoziga quloqini yopadi. 2 yoshida batutda sakrashdan qo'rqadi. 3 yoshida sofka so'radi.